Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dajesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yil 30-oktyabrdagi sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi tegishli farmon ijrosini ta'minlash hamda sambo sport turini ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida yanada ommalashtirish maqsadida Andijon viloyatida ichki ishlar vazirligi tarkibiy va hududiy bo'linmalari terma jamoalari o'rtasida sportning sambo va jangovar sambo turlari bo'yicha ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasi o'tkazildi. Ma'lumot o'rnida 5 kun davom etgan musobaqada Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahri bosqichi chempionatlarida g'olib va sovrindor bo'lgan jami 252 yaqin sportchilar 7 ta vaznda kurash olib bordilar. Ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasining final bellashuvlari ham murosasiz va shiddatli bahslarga boy tarzda o'tib, barchada katta qiziqish uyg'otdi. Sambo sporti insonda axloqiy, irodaviy va har tomonlama jismoniy rivojlanish, epchillik, kuch, chidamlilikni oshirish hamda vatanparvarlik fazilatlarini shakllantirishda alohida o'rin tutadi. Bo'lib o'tgan musobaqada barcha sportchi xodimlar ushbu jihatlarni o'zlarida shakllantira olganliklarini ko'rsata bildilar. Musobaqa yakunida g'olib va sovrindorlarni taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Unda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Ayubxon Rahmatullayev hamda boshqa bir qator mutasaddi rahbarlar tomonidan 7 ta vaznda g'olib va sovrindor bo'lgan sportchilarga diplom, medal hamda qimmatbaho sovg'alar tantanali ravishda topshirildi. Shuningdek, sambo va jangovar sambo bo'yicha umumjamoa hisobida 1-chi, 2-chi va 3-chi o'rinni egallagan Ichki ishlar vazirligi tarkibiy va hududiy bo'linmalari terma jamoalari ham munosib taqdirlandilar. Bundan tashqari Ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasini har tomonlama yuqori saviyada o'tkazilishini ta'minlagan rahbarlarga tashakkurnomalar tantanali ravishda topshirilgan bo'lsa, sport bellashuvlarining adolatli o'tkazilishida jonbozlik ko'rsatgan hakamlar ham esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Bir so'z bilan aytganda Ichki ishlar vazirligi tarkibiy tuzilmalari va hududiy bo'linmalari shaxsiy tarkibiy o'rtasida sog'lom turmush tarzini shakllantirish, sambo sport turi bo'yicha sportchilarning mahorat darajasini oshirish, kuchlilarni aniqlash hamda g'olib va sovrindor bo'lgan xodimlar orasidan Ichki ishlar vazirligi terma jamoasini shakllantirish maqsadlariga qaratilgan musobaqa yuqori saviyada tashkil etildi. 11 noyabr kasb uyushmalari kuni munosabati bilan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida tadbir tashkil etildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov hamda O'zbekiston davlat muassasalari va jamoat xizmati xodimlari kasb uyushmasi Andijon viloyati kengashi raisi Sevara Hoshimovalar boshchiligida o'tkazilgan tadbirda Andijon viloyati ichki ishlar xodimlari birlashgan kasb uyushmasi qo'mita a'zolari hamda shahar tuman ichki ishlar bo'limi boshliqlarining ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosarlari ishtirok etdilar. So'z olganlar tomonidan O'zbekiston davlat muassasalari va jamoat xizmati xodimlari kasb uyushmasi Andijon viloyati kengashi bilan hamkorlikda viloyat ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan shahodatlangan xodimlar va erkin yollangan ishchi xizmatchilarning ijtimoiy, iqtisodiy, huquqiy manfaatlarini himoya qilish yuzasidan bir qator ishlar amalga oshirilayotgani aytib o'tildi. Xususan yurtimizda keng nishonlanadigan barcha bayram tadbirlarini ko'tarinki ruhda o'tkazilishida Birlashgan kasaba uyushmasi o'zining hissasini qo'shib kelayotganligi, viloyat ichki ishlar organlari xodimlari va ularning yaqin qarindoshlarini sog'lig'ini tiklashda kasaba uyushmasi tomonidan turli xil sanatoriyalarga muntazam ravishda imtiyozli yo'llamalar berilayotganligi, bundan tashqari mustaqillik yillarida ichki ishlar organlarida xizmat qilib, terrorizmga va jinoyatchilikka qarshi kurashish hamda jamoat xavfsizligini ta'minlash chog'ida martlarcha halok bo'lgan xodimlarning yaqin oila a'zolariga ham sanatoriyalarga bepul yo'llanmalar ajratilayotganligi e'tirof etildi. Tadbirda bayram munosabati bilan kasaba uyushmasining bir guruh faol a'zolariga O'zbekiston davlat muassasalari va jamoat xizmati xodimlari kasaba uyushmasining tashakkurnomasi, faxriy yorliqlari hamda esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Bugun aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, inson huquq va manfaatlarini ta'minlash, xodimlar mehnatini muhofaza qilish, bu orqali hayotimizda ijtimoiy adolat yanada mustahkam qaror topishida jonbozlik ko'rsatayotgan barcha kasaba uyushmalari xodimlarini yaqinlashib kelayotgan bayram bilan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi shaxsiy tarkibi nomidan samimiy muborakbod etamiz.
Ma'lum ki, ma'naviy axloqiy negizlar zamirida umuminsoniy va milliy qadriyatlar mushtarakligi kishilarning ma'naviy madaniyatini shakllantirishga erishish maqsadi yotadi. Zero shaxs tafakkurini o'stirmay, uning ma'naviy dunyosini boyitmay turib, ijtimoiy, iqtisodiy va boshqa jabhalardagi vazifalarni bajarish, mustaqillik mafkurasini shakllantirish mumkin emas. Shu boisdan Ichki ishlar vazirining tegishli buyrug'i talablari asosida muntazam ravishda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun ma'naviyat va ma'rifat darslari o'tkazib kelinmoqda. Bugungi o'tkazilgan ma'rifat soatida dastlab sog' tanda sog'lom fikr mavzusida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tibbiyot bo'limi nevrolog shifokori Ra'noxon Alixanovaning ma'ruzasi tinglanib, unda barchamiz amal qilishimiz shart bo'lgan sog'lom turmush tarzining eng muhim 7 qoidasi bo'yicha hayotiy misollar yordamida tushunchalar berildi. Shuningdek, oilaviy nizolarni bartaraf etishning psixologik jihatlari mavzusida Andijon Davlat Universiteti psixologi Otabek Muxtarov ma'ruza qilib, bugungi kunda oilaviy nizolarga sabab bo'layotgan omillar, ularni bartaraf etishga qaratilgan chora-tadbirlar xususida xodimlarga atroflicha ma'lumotlar yetkazildi. Tashkiliy boshqarma yuridik ta'minlash guruhi katta yurisconsulti Mayor Saidulla Xo'ja Nazirov tomonidan esa O'zbekiston Respublikasining 2024-yil 7-oktyabr kungi huquqbuzarliklar va jinoyatlarning oldini olish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar qabul qilinishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksiga hamda O'zbekiston Respublikasining Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi 972-son qonunning mazmun-mohiyati bo'yicha shaxsiy tarkibga batafsil tushunchalar taqdim etildi. Ma'rifat soati davomida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan qonunchilik va xizmat intizomini mustahkamlash yo'nalishida amalga oshirilayotgan ishlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar muhokama qilinib, yo'l qo'yilgan kamchiliklardan har bir rahbar va xodimlar xulosa chiqargan holda xizmat tashkil etishlari kerakligi bo'yicha aniq vazifa va chora-tadbirlar belgilandi. Bundan tashqari, joriy yilning 1-4 noyabr kunlari Andijon viloyatida Ichki ishlar va Vazirligining tarkibiy va hududiy terma jamoalar o'rtasida Sporting Sambo va Jangovar Sambo turlari bo'yicha o'tkazilgan Ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasida g'olib va sovrindor bo'lgan xodimlarga diplom va qimmatbaho sovg'alar tantanali ravishda topshirilib, kelgusida bundan-da katta marralarni zab etishlariga katta ishonch bildirildi. Ma'rifat soati so'ngida shaxsiy tarkib e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahliliy ko'rsatuvi namoyish etildi. Diqqat qidiruv. Jalag'uduq tumani 5tol mahallasi, 5tol ko'chasi 118-uyda yashovchi 1973-yilda tug'ilgan Qodirov Murodjon Rahimovich joriy yilning 25-sentyabr kuni soat taxminan 18:00 atrofida yashash xonadonidan noma'lum tomonga chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. Bedarak yo'qolgan Qodirov Murodjon Rahimovichning belgilari: bo'yi 170-175 cm atrofida, sochlari qora, qirra burun. O'sha kuni bedarak yo'qolgan shaxsning egnida ko'k jinsi shim, qora futbolka bo'lgan. Hurmatli yurtdoshlar, ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lsangiz, zudlik bilan 102 qisqa raqamiga yoki 74-755-17-02, 99-290-02-02 telefon raqamlariga murojaat qilishingizni so'raymiz. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan Qodirov Murodjon Rahimovichning topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. Murodjon o'g'lim, qarindoshimizga qaytgin, sog'indik. Hammamiz birga yashaylik. Oilam bilan birga bo'lgan bo'lam. Sog'-salomat qaytgin uyimizga. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.